Avvalan bor assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalim a'zolari. Mana bizga o'tgan safarga qo'ygan videomizdan juda ko'p kommentariyalar yozishdi. Uy joylarini ham video obzorini qiling deyishdi. Mana va nihoyat siz do'stlar uchun arzon uyni video obzorini qo'limizdan kelgancha qilib beramiz. Mana o'tgan safar do'stlarimiz, ko'p do'stlarimizga aytdik, bizga podpisatsiya tugmalari bosishdi va videolarimizga like bosishdi. Do'stlar, bizni kanalimiz rivoji uchun yana bir bor podpisatsiya tugmasini bosib, do'stlaringizga yuborib, iloji boricha kommentariy ko'proq qoldirsalaring, bizni ozgina qilgan mehnatimizni, jamoaviy mehnatimizni yuqori baholagan bo'lasizlar va yanada ko'plab videolar olib, yanada ko'plab reklamalar qilishni boshlaymiz. Oldindan xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz va nihoyat mana shu uyimizni video obzorini boshladik. Qana ketdik, masalan, bu darvozaxona kirish qismi bo'ladi. Darvozaxona qismi. Ha, bu yangi mahalla, mahalla yangi. Bu taraflari yangi, endi ko'chib chiqib turgan payt, yangi uylar, yangi mahalla. Darvozaxonadan kirganimizda chap qo'l tarafda bitta mehmonxona, chap qo'l tarafda bitta mehmonxona, ikkita yashash uyi bor, bitta yashash uyi mavjud. Agar o'tamiz shaftoli bog', agar o't shaftoli bog', hovliga kirganimizda o'ng qo'l qismida ikkita yangi qurilgan uy. Uyimiz narxini 25 ming dollar narx aytishyapti. Raqamlarni va nomerlarni opisaniyada va kommentariyada qoldiramiz. Juda ham qulay joyda joylashgan joyimiz Farg'ona viloyati 3ko'prik tumani Rahmatullo qishlog'ida joylashgan. Rahmatullo qishlog'ida 10 sotik kadastr hujjatlari turar joyda. Bitta oila kelib bemalol yashaydigan sharoitda. Keyin do'stlarim kommentariyada ko'pchilik yozishdi. Ma'lumot uchun aytib qo'ymoqchiman, joylarni dokumentlari qanday bo'ladi, kadastr hujjatlari nima bo'ladi deb ko'pchilik yozishdi. Ma'lumot uchun o'zim 3ko'prik tumani kadastr bo'limida ishlab ishdan chiqib ketganmiz. Hozirda DATS MCG arxitekturni loyihalash institutida mutaxassis lavozimida ishlab kelmoqdaman. Reklamaga qo'yib turgan joylarimni dokumentlaridan nimalaridan muammo yo'q, xudo xohlasa. Mana uyimizni agarot qismlarini ko'rishlaring mumkin. Atrof o'ralgan, mahalla tinch. 4 yillik yo 5 yillik rosa mevaga kirgan, hosilga kirgan bog' bor, shaftoli bog'i daromadga kirgan. Bu joyimizda hammom mo'ljallangan, hammom qismiga mo'ljallangan joy, hammom sanuzel qismiga. $25,000 hozirgi kunda albatta qurilish, bunday qurilish qilish ham oson emas. Yerimizni narxini primerni $1,700 hisoblagan taqdirimizda ham 10 sotik $17,000 bo'ladi. $25,000 bo'lyapti. $25,000 bo'lsa $8,000ga bunday 5 xona uy, bitta darvozaxonasi bilan bitkizish anchagina qiyin masala. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Bu uyimiz Farg'ona viloyati 3ko'prik tumani Rahmatullo qishlog'ida joylashgan.
barcha qulayliklarga ega joyda kommunal muammolari yo'q, dokumentlari joyida, ishonch hosil bo'lishligi uchun pulni notarius nomlaringga o'tay turganda sanashlaring mumkin. Mana bu joyimiz. 10 sotik hamma sharoitga ega joy. Dokumentlari nimalaridan muammo bo'lmaydi. Albatta kelib ko'rishlaring mumkin. Do'stlar, agar videomiz yoqqan bo'lsa, like va podpisatsiya tugmasini bosib, kommentariyada o'zlaring xohlagan so'zni, salom yoki balkim birorta bir so'zni qoldirishlaring mumkin. Bu videomizni qancha ko'p insonlar ko'rishsa, shuncha ko'p videomiz rekomendatsiyaga chiqadi va kimnidir uyli bo'lib qolishiga sabab bo'lish bu albatta xayrli ish. Nechtadan nechta insonlar balkim uy qidirib yurganini topolmay turishgandir. Ozgina vaqtlaringni ayamay kommentariyaga xohlagan so'zlaringni yozib, like, podpiska tugmalarini bosib qo'yishni unutmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Reklama bo'yicha murojaat qilishlaring mumkin. Yanada hali yangiliklarimiz ko'p. Yangidan yangi kontentlar, yangidan yangi videolar, yangi joylarni, video obzorlarini qilishda hali davom etamiz. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Yana bir bor eslatib o'tamiz, narxi 25 ming dollar. Agar kimga qiziq bo'lsa, mana shu telefon raqamlarini qoldiramiz, murojaat qilishlaring mumkin. Do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.